Bolalar, mana bugun biz akademiya ochdik. Tuxum qanaqa akademiya? Uzr, bolalar, adashib ketibman. Bugun bizada challenge: yutqizgan qalab rivora. Mana, bolalar, bizada birinchi challenge penalti, har bir bola ikkitadan tepadi. O'zim birinchi boshlayman, u tuxum bir nima akademiyada yuribdi, yuzim yuvmagan yetar. Oy, молодец. Baytga joy to'g'ri chiqadi. Yaxshi. Tuxum aytaman, yuzim yuvgan yomon bunaqa aytaman. Tuxum sanmi, manmi? Ama akademiya degan to'g'ri. Ha, urolman, urolman. Hop. Ay, mayli, Shahzod, mayli, mayli, yomon emas. Lekin fe'liga uchib ketdi. Uxlayapti, kallasi tegmasa ochini yechadi. Faul gol lekin. Ayolni kallasi tegishdi, lekin ikkinchisi ham bo'lgan. Yaxshi. Yuziga kelib qoldi, yuziga kelib qoldi. Unga tepmoqchi edim. Imkoniyatim endi gol urishga harakat qilaman. Uy, beautiful, beautiful. Ko'tar chapni. Ha, shu. Ikkinchi imkoniyatga ham urishga harakat qilaman. Da, Shahzod. Ay, ay, ay. Shuni olib chiqadi, jo'ra. Mana, bolalar, bizada ikkinchi challenge штрафной, har bir bola ikkitadan tepadi. Штрафной challenge to'g'ri, birinchi o'zim boshlam. Qara. Yaxshisan, Shahzod, yaxshi. Birinchi so'rovman, ko'zim yumilib ketdi hozir. Yaxshi, Shahzod. Qulog'ingni qaytar endi. Olib chiqolmaydi bizanikini. Bola qiyin. Ancha Mayli, ikkinchisini qiyin. Uy, yaxshi. Ko'tim yuv chiqqanda. Demakki bu. O'zim uraman andan keyin oldinga ket. Yaxshi, Shahzod. O'qiyapti-da, o'qiyapti. Uzr. A pina Turgan joyga tepish kerak, baribir bitta saqlab turgan joyga. Lekin qiyindi. Go ikkinchisi. Ikkinchisi aniq uraman. Oy, yomon qiyshiq ketdi. Mana, bolalar, bizani легендарный challenge qo'y kalla challenge, bolalar. Bunda mana bu yerdan tashlab beradi va bosh bilan darvozaga zarba yo'llaydi. Har bir bola ikkitadan zarba yo'llaydi. Go. Hozir qo'y kalla bo'lyapti. Boshlayapman. Uy, yashilga tegdi, yashilga. Na, ikkinchisi. Ay, demet bular. Uy, shtankaga tegdi, shtankaga. Yaxshi. Yo'q, bo'lib berilmay tugadi. Yo'q, past Telefon qilib. E, bu shtankaga ham tegdi, jo'ra. Biz gol bo'lsa qayt qilmas. Yo'q, men o bo'ldim, jo'ra. Чисто gol emas. Shtankaga ham tegdi, jo'ra, lekin. Shtankaga ham tegdi. Yomon xavfli bo'ldi-ku, hisoblanmaydi lekin, men. Ot. Uchinchi challenge qo'y kalla bo'lyapti. Shahzodga qatnay bitta urishga harakat qilaman. Yuziga ketib qolyapti. Ha, ikkinchisi. Darvoza kichkinaligi uchun Shahzod bo'lmadi kelyapti, lekin. Yaxshi. Birinchi imkoniyatdan urishga harakat qilaman. Uy! Esa Qizilqum stadioniga qo'shilay. Qanaqa seyf, Shahzod? Nima? Qizilqum stadioniga Taassurotlar qanday? 5 ta penalti, Ursin endi oltisi. 5 ta penalti ber, Qizilqum stadioniga 5 ta uraman. Bunasi Oy, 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 bittasi ushlab oldim, Shahzod ham. Yomon ekan bu. Kimdir Mana, bolalar, bizada keyingi challenge 1-1, har bir bola ikkitadan chiqadi. Birga. Taxta. Olish yo'q. Oy oy oy, молодец, Shahzod, молодец. Orasidan o'tgan qo'l. Молодец. Yo'q, qaytmas, qaytmas. Ama ya ashula tashlayversan birinchisi. Ikkinchisi. Ikkinchisi bu. Taxta. O'lik. Ataylab qildingmi, Shahzod? Ma. Yo'q, bu yerda tuga. Bo'lyapti. Lekin nima? Ana o'zi shunaqa emas. Ishladi o'zi. Qiyinmish, juda qiyin. Ikkinchisi ham teshamiz. Shahzod teshishga harakat qilamiz. Oldinga chiqib ketsam o'zim yaxshi. Yaxshi. Shoshilmasdan. Shahzod. Uy uy uy. Молодец. Ma. Taxta. Oy oy oy. Yaxshi, Shahzod. Kal yo'q soching, kal yo'q. Qachon kal? Qachon kal? Yer. O'tgandan bittasi. Oy, молодец, молодец. Lekin yaxshi ketdi. A cho'tki, yomon emas. Ya yomon emas, tepani. Ay. Pas ideal. Oy oy oy. Ishla. Давай ikkinchisi. Давай. Ideal pas, ideal. Yaxshi. Hisob teng, hammada 2. Счёт. Go. Mana bolalar, bizada keyingi challenge центр dan orqasidan ikkita urib tashlab beradi. Bitta kassanada ko'rish kerak. Challenge nomi? Jackson. Jackson. Go. O, nimadir ular? Jackson. At. Чёткий, чёткий pas. Nog'ro gibi. Давай. Challenge Jacksonligida. Jacksonni challenge nomi o'zi ham Jackson deb qildi. Uy, mayli, lekin buni olib chiqish qiyin edi sal. Lekin yaxshi deb. Chiziq ham olingmi? Chiziq. Ha, ya, o'tgan yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, aka. Yetarli bo'lmasi kerak. Ay, bu Ham qiyshiq tashlaydi. Shunga urmasam kerak edi. Butun likillatgan chalda to'p tashlasa ular. Yaxshi. Ochiq tashladi. O'zing tashlading. Счёт. Mani imkoniyatim ikkinchisi. Shogi tashlab turaman. Oy, oy, oy. Ot pishding. He, bu ne loh. O'ziga ketib qoldi. Birinchi uraman, keyin Muzaffar keyin uraman deb. Yo'q qoladi deb. Endi nima deysan endi? So'ng. Uy uy uy. Yaxshi. Ha, u boshligan. Tegdi qo'l, tegdi, tegdi. Ozgina bo'lsa ham mana bunaqa qilsa ketdi-da. Qaytib kiraylik ekan. Na. Tushasan shu yerga. Voy bila. Normal, tushding ekan, qaytib, qaytib, qaytib. Xabar tashlamayman. Shahzod ketdi, tashlab ketdi keyin yugur. Go, go, go. Oy, mana bu чётко lekin. Ana bolalar, challengeimiz o'z nihoyasiga yetdi. Eng kam ochko to'plagan Diyor kamera orqasida turibdi. Xullas bolalar, keyingi video chiqishi uchun like, obuna bosib qo'yinglar. 35 ta likedan keyin keyingi video chiqadi. Ana bolalar, challenge yakunlandi. Endi задания ni Diyor bajaradi, chunki kam ochko to'plagan. Hozir дом ga boramiz. Дом dan shu Diyor qalampir olib chiqadi. Diyor yeydi. Mana bolalar, Diyor задание bajarishga дом ga keldik. Qalampir olib chiqildi. Endi ko'ramiz. Давай, Diyor. Ha. 18 bo'lsa ichida. 18 ichida. 7, 8, 9, 10. Bo'ldi. Ertalabdan ishlash tegmagan. Давай, давай, давай. Xullas bolalar, videoni tugatdik shu joyda. Like va obuna bosish esdan chiqmasin.